Bismillah, alhamdulillah, salatu ve selamu ala Resulillah, Rabbi şahri sadri ve yessir li amri ve ahlul akdata mi lisani yefkahu kavli. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kadirli dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugünkü canlı efirimizde. İnayet, sizden hoş geldiniz. Esselamu aleyküm, İrada. Hoş gördük. Sizlere hoş geldiniz. Hammaga. İnşallah. Hamma yaxshimi, hamma sağ salamat degan umiddamiz. O'zingizda nima gaplar iroda? Doim bizdan so'raysiz, siz ham bir aytib bering. Nimada kanalda yozasiz, o'qiymiz, ko'ramiz. Rahmat shunchalik vaqt topib, orada ingliz tilidagi darslaringiz ham ketyapti, ko'ryapman. Universitetdagi ishingiz u, mana blogdagi darslaringiz, yana bu o'zbek tilidagi kontentni ham erinmay berib borayotganingizga rahmat. Hamma tinglovchilaringiz nomidan rahmat. Alhamdulillah Alloh taolo qabul qilsin. O'zi ko'pchilikka foydali qilsin, manfaatli qilsin inshaalloh. Shunaqa osonmas deyman, yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, ishga borib kelib, alhamdulillah. Endi universitetdagi ishim nisbatan osonroq, chunki borib o'sha 3 soat, 4 soat darsimni o'tib qaytaman, alhamdulillah. Online derslar yok mu hazır? Hazır haftasiga 2 gün online, 3 gün kampusga boramiz. 2 gün online. Gibrit bo'pti da. Ha, shunaqa. Alhamdulillah. Uydagi ishlar ham yaxshimi? Ha, bolalar bilan. Bitta qizim ovqat qiladi, bitta qizim uy tozalaydi. Mashallah. Shunday qilib bir-birimizga yordamchi, lekin hayot nima deydi? Hayot band, qizg'in, davom etmoqda. Alhamdulillah. Ish ko'p. Shu. Odatdagi onalar kabi uy tozala, ovqat qil, ish, alhamdulillah. Ilohim sog' bo'linglar hammamiz. Amin. Amin, hammalari. Mashalloh. Xo'p, bugun o'sha sizlardan kelib tushgan talablarga binoan inoyat bilan kelishib o'smirlik davri haqida suhbat olib bormoqchi edik inshaalloh. O'smirlik davrlari haqida. Kim o'smirlik davrini eslaydi? O'sha 14, 15, 16 yoshlik davrlaringizni eslab turasizmi? Yaxshi eslaysizmi? Esda qolarli nimalar qilgansiz? Shunday bir o'smirlik davridan esda qolarli xotiralar bormi? Inoyat, siz qanaqa o'smir bo'lgansiz? Men hozir o'ylasam juda ham ko'p xohishim, orzularim o'sha o'zimni shahrimdan chiqib ketish. Haligi duo ketib qolar ekanmi, shu butun umrga musofirga aylandim. Ketish bo'lgan qandaydir juda ham. Va to'xtamay ishlash hali haqiqat ekanda rostdan qarilar. Yoshlikda ishlab qolgan, yoshlikda o'qib qolgan qandaydir rosa ham kuchli energiyaga to'la o'sha bir chiqib ketish, tashqariga sayohat qilish, o'qish shunaqa tasavvur qilaman o'zimni. Nimalarga chanqoq, yangi nimalarga. Endi uni bilsam, bu hamma o'smirlarga xos narsa ekan aslida. Hamma ham shunaqa bo'lar ekan o'sha paytida. Ota-onangiz bilan munosabatlaringiz qanaqa bo'lgan? Masalan, tortishib qolgan, urushib qolgan, yo'q deb ularni qiynagan paytlaringiz eslaysizmi? Ko'proq o'tgan safar hali aytganimdek, men haligi shaxsiy masalada sevib qolib, uzoq sudralib yurib, turmush qurguncha shu odam bilan shunda qiynaganman. Eng balki yagona bizni muammoyimiz kelishmay qolib, bularni qiynagan paytda bir xafagarchilik bo'lgan desam ham bo'laveradi. Boshqa paytlari, lekin Allohga shukr, boshqa masalalarda mana eslasam, maktab paytim ham, o'qishdagi paytim, keyin juda erta ish boshlaganman. Orada shu 17 yoshligimda Amerikaga ketishim. Hamma vaqt qandaydir endi bilmadim, ota-onam o'qituvchi bo'lgani uchunmi, hamma narsa tushunib, tushuntirilib yaxshi bo'lgan. Unaqa
bir o'sha Amerikalilar kelib bizga dars berganda Peace Corps'lardi belki ko'pchilik bilishi ham mumkin. O'sha volontyorlar kelib dars o'tishardi. Shunda lekin akamlar o'sa ham qattiq bo'lishgan. Ular bilan bir nima murosa topish qiyin bo'lishi mumkin edi. Ba'zi narsalar juda ham kam. Xullas ular beysbol komanda ochib, beysbol o'ynatishgandi bizni Asakada. Shunda men ham o'ynayman desam, unashmagan dod deb o'shinda xafa bo'lganimni eslayman. Keyin men o'sha kichkina boshim bilan unda sen komanda menejeri bo'lasan deb, xullas u yoqdan bu yoqqa yurib, chunki haligi kiyimida shortik kiyadi asosan. O'sha tomonlarga ham yugurib yuradi. Uni ichida asosan o'g'il bolalar bo'lgan. Masalan, 15 ta o'g'il bola bo'lsa, 2 dona qiz bola. Yo'q, o'ynamaysan, nima bo'lsa ham deyin. Rosa ham xafa bo'lganim eslayman. Hali siz ham ko'p aytasiz-ku, ba'zida keyin kulaman, voy shunga ham yig'labman, shunga ham xafa bo'lpman, deyman deb ko'p aytasiz-ku bir narsalarni. Voy ajoyib, yosh bolaga o'xshagan ekanman deb. Hozir eslasam men ham shunaqa deyman. Aslida umuman xafa bo'ladigan holat emas ekan, qaytanga til o'rganishim kerak men derdim-da, o'ynashim kerak desam, bo'pti, boraver, o'rganaver. Lekin o'ynamaysan, ularni orasida yugurib yurmaysan. Endi 9-10-11 sinflar paytimizda, ayni haligi nima dedi, yetilgan paytimiz deymizmi? Endi o'ylasam, to'g'ri qilishgan ekan. Keyin o'sha yerda menejer bo'lib, tarjimondek bir ish boshqaruvchidek bo'lib yurganman, tilni ham o'rganganman. Shu bo'lsa kerak, kam sonli bir muammolardan, lekin o'sha paytda bir dunyo qorong'u bo'lib ko'zimga juda ham bir katta global muammo bo'lgan men uchun. Shunaqa bo'lib tuyuladi, to'g'rimi? Tinglovchilarimiz ham yozishyapti, mashalloh, Xurshidaxon eng zo'r paytlarimiz edi, deyapti. Mana mashu birinchi qiladigan ishimiz o'smirlik paytimizni tez-tez eslab turishimiz kerak. Nima uchun? Chunki bu shu bosqich o'tib ketuvchi biz bir bosqich ekanligini bizga eslatadi. Qani o'zingizlar ham eslab ko'ringlar. Men o'zim eslayman. Qo'rs, qo'pol gap qaytaruvchi bo'lgan paytlarimni eslayman ota-onamga. Yana bitta meni uyda laqabim bor edi. Haligacha aytib kelishadi, uydagilar qovog'ari degan. Voy voy voy, qovog'ari bisillab chaqvalasan deyishar edi. Tez fikrimi bildirar edim. Uy bilan qursan ey derdi. Ayam voy yuragim muzlab ketdi deb. Ya'ni shunaqa paytlarda eslab turaman. Ya'ni o'zimiz ham idealni, mukammal o'smir bo'lmaganmiz. Demak, ba'zi bir o'smirlarga xos o'shit o'tish xususiyatlari bu o'tish davriga xos. Ya'ni aynan siz farzandingizda emas, lekin shu yoshdagi o'tish davrida boshidan o'tkazayotgan barcha yoshlarga xos umumiy bir xususiyatlar bor. Buni o'tkinchi bir bosqich deb qaray olish uchun o'zimizni, o'smirligimizni tez-tez eslab turishimiz kerak. Haqiqatda mana miya faoliyatiga qaraydigan bo'lsak, insonlar miyalari eng rivojlanmas, boshqa barcha mahluqotlar orasida miyasi rivojlanmasdan tug'iladiganlar ekan. Hattoki inson tug'ilganda miyasini hozir aniq foizi esimda yo'q. O'sha doktor Gabor Matening kitobida keltirgan miyani yosh bilan barobar rivojlanishi foizlari bilan keltirilgan. Ya'ni biz tug'ilganimizda adashmasam 25% atrofida miyamizni faqat eng boshlang'ich qismi, u ham bo'lsa nafas olishimizni, uxlashimizni, och qolganimizni bildirib turadigan qismigina ishlar ekan. Masalan, otlarni, boshqa hayvonlarni kuzatadigan bo'lsangiz, bugun tug'ildi, ertaga yurib ketadi. Insonlarni hattoki chaqaloqlarda birinchi qadamini tashlash uchun ham kamida 1 yil, 1.5 yil kutishimiz kerak yurishni boshlash uchun. Miya sekinlik bilan rivojlanadi, chunki o'zi rivojlanmasdan tug'ilgan. Ona qornida miyani juda ham oz qismi rivojlanar ekan, asosiy qismi tug'ilgandan keyin rivojlanishni boshlaydi. Buni nima uchun bilishimiz muhim?
Çünkü osmerlerde miyasının faaliyeti bizdekidek emas. Çünkü biz ulardan bizdaqa xulosa çıkarıştı, bizdaqa fikirlaştı, bizdaqa mantiqi fikirlab xulosa çıkarıştı. Kütüşümüz ham o'zi mantiqsizlik, yani kütüşümüz noto'g'ri. Ha, Xurshidaxon tortinchoq bo'lganman, qo'shilib ketishim qiyin bo'lardi, deyapti. Tortinchoqlik, o'ziga ishonmaslik o'smirlik davrida juda ham kuchli bo'ladi. Doim o'zidan, ya'ni o'zidan shubhalanish, o'zidan gumonsirash, bunday qilsam meni yoqtirisharmikan, bunday qilsam meni qabul qilarmikan degan fikrlar juda ham kuchli bo'ladi. Nima uchun? Chunki o'sha ikkita eng muhim narsa, o'sha miyani optimal rivojlanish uchun ikkita eng muhim narsa, birinchisi xavfsizlik bo'lsa, o'sha oiladagi tinch, xavfsizlik deganda oiladagi tinch muhit. Urush janjal yo'q, tortishuvlar yo'q. İkincisi bu tushunish, ya'ni o balani tasdiqlash kerak. İkinci eng muhim narsa uni qabul qilish, ya'ni uni fikrlarini tasdiqlash, uni hissiyotlarini tasdiqlash va uni boricha qabul qila olish. Eng kerakli ikkita narsa shu. Solishtirmasligimiz kerak. Biz men o'ylayman, ota-onalarda qiladigan eng katta xatolarimizdan biri qaysi yoshda bo'lishdan ham qat'iy nazar doimiy ravishda farzandlarimizni kimgadir solishtirish yoki o'zimizni o'smirlik davriga solishtiramiz. Mana men ham ko'p aytib turaman, men sizlarni yoshingda bu qilgan edim, bu qilgan edim. Sizlar hech narsani bilmaysizlar deb, ya'ni minnat qilgandek, ta'ma qilgandek gapirish nima uchun? O'ziga nisbatan hurmatni va ishonchni tushirib yuboradi. Ya'ni bolaga juda ham salbiy ta'sir qiladi, ayniqsa o'smir yoshdagilarga. Kichkinalar, masalan, bugun aytsangiz ertaga esdan chiqib ketadi. 6-7 yoshdagi bolalar, to'g'rimi? Lekin mana aynan o'smir yoshdagi bolalar endi o'zini anglashni boshlagan, endi o'zini hayotda o'zini o'rnini qidirayotgan, o'rnini topishga harakat qilayotgan yoshlar, 15-16 yoshdagi bolalar da siz ham mana bizi tanqidimiz, siz ham o'ziga nisbatan ishonchi kam bo'lib turgan bo'ladi. Ya'ni bizi tanqidimiz bilan o'ziga nisbatan ishonchi umuman tushib ketishi mumkin. Qaysarlik, qo'rslik, mana rebellious deydi-yu, isyon qilish, bular hammasi o'tish davrining xususiyatlari. Bularni aynan biz o'zimizni bolamizga bog'lab olamiz. Ya'ni sen qaysarsan, sen qo'rssan, sen isyon qilasan, doim nima desam yo'q deysan, hurmat qilmaysan, kabi shunaqa yomon sifatlarni o'zimizni bolamizga bog'lab olamiz. Vaholanki, shu yoshdagi hamma bolalarda shu sifatlar kuzatilib turadi. Siz masalan o'zingizni eslab ko'ring. Shu yoshda 15-16 yoshlikdagi davringizni eslab ko'ring. Nimalarga moyil bo'lgansiz? Ya'ni sizning zaif taraflaringiz nima bo'lgan? Nimadan o'zingizni tiyib turishingiz qiyin bo'lgan? Nimalarni qilishingiz kerak bo'lganu o'zingizni majburlab, qiynalib qildirgansiz yoki qilmagansiz, haligacha afsuslanasiz. Tez-tez o'sha davrni eslab turishimiz kerak ekan. Va albatta ota-onaning vazifasi to'g'ri yo'l ko'rsatish, shu davrni o'tib olishda to'g'ri yo'l ko'rsatish va bitta bu yerda mana 4 ta hozir tavsiyalarni yozib o'tdik. Birinchisi bolani shaxs sifatida qabul qilish, solishtirmasdan. Ya'ni o'zini alohida bir shaxs sifatida ko'ra olish. Ikkinchisi tinglash, suhbatlashish. Ya'ni doim biz leksiya o'qiymiz, ma'ruza qilamiz. Vaholanki, bu yoshdagi bolalarga masalan 2 minutdan ortiq gap ham juda ham ortiqcha hisoblanar ekan. Shunaqangi konsentratsiyasi pas.
Ayniqsa biz uni tanqid qilishdan boshlaganimizda umuman nolga tushib ketadi. Shuning uchun ko'proq tinglashga harakat qilish kerak. Mayli bizni jahlimiz aytib chiqaradigan narsalar aytsin, nima bizga yoqmaydigan fikrlar aytsin, lekin nima bo'lganda alal oqibat o'sha fikrlarini, o'sha o'y-xayollarini boshqa birovga emas, ota-onasiga aytishi doim safe, ya'ni xavfsiz, xavf-xatardan yiroqda. Qanday savollari bo'lsa, to'g'ri, mana Gulruh opam aytayapti, ishonuvchan bo'lganman. Nima uchun qat'iyatli bo'lishga qiyin? Ko'p bizi mana O'zbekistonda yo'q deb aytish juda ham bir katta yo'q deyish katta bir gunohdek qaraladi. Vaholanki bu o'sha bolani sizning fikringizga qo'shilmasligini qabul etish bolani o'sha shaxsiy rivojlanishidagi eng katta yutug'i shu bo'ladi. Ya'ni bizning fikrimizga qo'shilishini kutish, bizni hattoki bizning fikrimiz to'g'ri bo'lsa ham doim xop deyishga o'rgatish, keyin tasavvur qiling, o'sha miyada shu bo'yicha pathology dedi-yu, rivojlandi, xop deyishga. Keyin boshqa odamlar yomon narsalarga taklif qilsa, ko'chadagi odamlar yomon fikrlar aytsa, ham qo'shilib ketishi oson bo'lib qoladi haqiqatda. Shuning uchun bolalarni shunaqa bosqichi bo'ladi, o'smirlik davrida yo'q degan gapi ko'payib ketadi. Nima uchun? O'zini avtonomiyasini ko'rsatgisi keladi, o'zini nima deydi, alohida bir shaxs ekanligini ko'rsatgisi keladi. Shuning uchun sabrli bo'lib to'g'ri qabul qilish kerak bu narsani. Katta urush chiqarib yuborsak, keyin o'zimizga, mana o'zimda ham bo'lib turadi. Meni ham eng katta farzandim endigina 15 ga kirgan. Juda ham ko'p bolalarida yo'q degan gapidan katta urush janjal chiqardi. Nimaga yo'q deysan, qanday menga yo'q deysan, qaysi jur'at bilan, sen o'zi kim bo'lib qapsan, manqa, u bu, men shuncha hayotni ko'rib qo'yganman, tajribam ko'proq, shunaqa janjal chiqib ketadi oddiy nimadan. Vaholanki o'sha paytda agar to'g'ri tushuncham bo'lganda oson o'tkazib yuborgan bo'lib, keyin alohida gaplashib olsam uni uchun ham men uchun ham foydaliroq bo'lar edi. Munosabatlarimizni yaxshi tarafga rivojlanishiga yordam berar edi. Bizning paytimizda o'smirlik davri degan gap yo'q edi, deyapti. Inoyat, shu yerdamisiz? Aha, deb qo'ying. Yerdaman. Eshitib. Kirlab o'tirib-turibman. O'smirlik davri degan tushuncha yo'q edi. Degan gap yo'q. Onam ham 5 farzandimda ham bilmabman dedilar. Bu so'z endi oxirgi 6 yildan beri ko'paydi. Hozirgi bolalar boshqacha. Biz sodda edik. To'g'ri. Zamon o'zgargan sari haligi o'sha mana aytgandek doim social media, mana sotsialni nima chiqishi, solishtirishlar bo'lib ham SR paytida endi hamma bir xil kiyingan, hamma bir xil narsa yegan, juda ham kamdan-kam odam boshqacha yashagan. Shu ham bir nimasi bo'lgandir-da ta'siri. Solishtirish bo'lmagan, hammani hayoti haligi ozmi ko'pmi bir xilda bo'lgan, chetga chiqmagan odamlar bir xil joylarda ishlashib, shuning uchun bo'lsa kerak, hozir endi kapitalizm, odamlar sayohat qilyapti, bozorda million xil narsa bor. Mana konstavarga kirib ham har safar hayron bo'laman-da. Subhanalloh. Bitta ruchkani necha yuz xili bor deysiz-da. Bizi paytda eslasangiz, bitta ruchka bo'lsa 2 xil bo'lgandir. Qalamlar ham shunaqa bir xil, 2 xil bo'lgan, rangli qalam. Hozir turi ko'p. Shunga o'xshab sezilarsiz. Ijtimoiy tarmoqlar, TikTok, telefon, video o'yinlar, ya'ni hozirgi kiyimlar har xilligi. To'g'ri.
Hozirgi bolalarga ham to'g'ri tushunish kerak. Haqiqatda ba'zan men qizlarimni o'rtoqlari bilan yozishganlarini o'qib qolaman ba'zan. Chunki telefonimizni ishlatamiz birga, hech kim o'ziniki yo'q. Ya'ni 3ta telefon bor, aylanib hamma birga ishlatadi. Shunda o'ylayman, haqiqatda ularga ham qiyin deyman, chunki bosim juda ham kuchli. Ya'ni ma'lum bir nimada yurish, ma'lum bir standartda yurmasa, o'sha o'zlarini guruhlari tomonidan qabul qilinmaydi. O'sha standartda yursa, qabul qilinadi. Shuning uchun ularga ham qiyin. Bosim kuchli. Yoki prichoskani ham aytdim, masalan, biz prichoska tanlabmizmi, kal boshimizga bantik qo'yib maktabga borib, rasmga tushib yana. Hozir prichoskasini sartarosh tanlaydi, mana shu 7 yoshligidan o'g'lim, yaqinda 9 bo'ladi, xudo xolasa. Bu qaydan farqini biladi deb hayron bo'lasiz-da, lekin shunday bo'ldi-da hozir odamlar shunaqa-da. Mana bunaqa kesish kerak, bu yeri tomoniga chiziq qilish kerak. Bunisi yaxshi qilmadi deb shunga o'xshab imkoniyatlar, chalg'ituvchi omillar nihoyatda ko'p haqiqatda. Chalg'ituvchi jamiyatda yashayapmiz haqiqatda, chalg'ituvchi jamiyat va siz aytgandek, men mana yaqinda 3-4 ta kitob o'qidim, shu doktor Gabor Mateyni Hold on to your kids, ya'ni bolalaringizga qattiq bog'laning. Nima uchun o'zini tengdoshlaridan ko'ra ota-onalar muhimroq bo'lishi kerak bolaning hayotida. Biz hozir ota-onalar jamiyatda o'sha farzandni tarbiyasida o'zini o'rnini yo'qotib qo'yadigan zamondamiz-da hozir. Chunki yoshligidan bog'chaga boradi. Ya'ni ota-ona bilan juda ham qisqa muddat qolyapti bola uchun. Yoshligidan boshlab boradi, 2 yoshmi, 3 yoshmi, undan keyin maktabga boradi. Ota-ona ham ishda bo'ladi. Mana ekonomik sabablar tufayli meni onam ham o'zi ishchi bo'lgan, lekin onamni onalari ham bog'cha tarbiyachisi bo'lgan. Demak, ular baribir uydagi vaqt ko'proq bo'lgan bo'lsa, bizdan oldingi avlodlar hozir iqtisodiy sabablar deymizmi, jamiyatdagi o'zgarishlar deymizmi, ota-ona barabar ishlashga majbur. Ya'ni bola ham yoshligidan bog'chaga boradi, maktabga boradi. Asosiy qismi, vaqtining asosiy qismi shu har xil ta'lim muassasalarida o'tyapti va o'z-o'zidan bolani ustidagi ta'sirimiz ozayganda ota-onalarni. Yoki ko'pchilik mana Rossiya boshqa joylarga ketib ishlashga majbur bola. Ana. Xolasi bilanmi, buvasi bilanmi? Yoki hatto shu qo'shnilarga, nyankalarga bolasini tashlab ketganlar ham juda ko'p. Juda ham ko'p. O'shular o'stiryapti birovni bolalarini. Ana, undan keyin ya'ni o'zi o'smirlik davri ota-ona bilan buyugan, ota-ona bilan katta bo'layotgan bolalar uchun ham bir qiyin davr bo'ladi. Ya'ni fiziologik o'zgarishlar, boshqa psixologik o'zgarishlar, ruhiy zo'riqish, lekin ota-onasi oldida bo'lmagan bolalarni endi tasavvur qilinglar, qancha qiyin bo'lishini. Bolalar to'g'ri tushunishimiz kerak. Ya'ni ularda hozirgi jamiyatda juda ham bosim kuchli. Shu televizorlardan, kitob, daftar, jurnal, magazin, har xil hamma joydan, ijtimoiy tarmoqdan ta'sir ularda ta'siri kuchli, o'zlarini, tengdoshlarini ta'siri kuchli, ota-onani esa ta'siri ozayib ketgan. Shuning uchun orada tushunmovchiliklar kelib chiqadi. Hamma narsani eng boshi o'sha munosabat, o'zaro munosabatlarda bo'lmaganligi, ijobiy munosabatlar bo'lmaganligi. Chunki hali kichkinaligida bir nimanidir noto'g'ri qilib qo'ysa ham, voy to'palonchida, voy shirin bola deb o'tib ketaverar ekanda. Keyin katta bo'lganda gapirgis keladi. O'sha ma'ruza qilayotgan bo'lasiz, ularga bitta gap oshiqcha, nima, ikkita gap oshiqcha, bitta kam deydi-yu, shunaqa bo'ladi. Chunki katta bo'lgandan keyin haligi qiliqlari уже unaqa shirin bola bo'lmay qoladi. Qizmi, o'g'ilmi? Keyin
yo'q munosabatni siz aytgandek boshidan qo'yilmagan munosabatni birdan 15 yoshar yo 12 yoshar hozir o'smirlik davri qaytanga yosharib ham ketdida. Misol biz 17-18 deb tushunardik oldin, bo'pti 16 bo'lsin. 12 yaşar o'g'il qizlarda mana 10 yaşarmı uje haligi o'zini menini nima qilish bir tomondan bunu qo'llab-quvvatlaysiz ham, ha bo'lsin bu alohida shaxs, hali siz aytgandek hurmat qilish kerak, uni tinglash kerak. Ikkinchi tomondan qoidalar bo'lishi kerak. Hech yo'q mana shu mana hozir biz aytgan ularni miyasi hali to'liq rivojlanmaganligi sababidan ham tushuntirib, mana menda ham bolalarim hali kichkina, o'g'lim ayniqsa ko'p gapirib nima qiladi, nimaga sizga bu mumkin, menga mumkin emas, yoki siz ham meni shu narsa jahlim chiqaradi. So'roq savol qilib, nimaga sizda qanaqa inoyat, qanaqa qabul qilasiz? Meni ham o'g'lim bor, 10 yoshda. Tushuntiraman. Chunki biz nimaga siz aytamiz, shu gapni aytaman men, chunki sen hali aqling joyida emas, yetmaydi ko'p narsaga aqling. Yaqinda maktabini almashtiruvdik, kulyapti. Rahmat savollarimizga javob berganingizga. Nariga o'qituvchim ham hatto chidomada ko'p gapiraman deb qo'yadi, o'zini bilar ekan. Tushuntiraman, tushuntirishga harakat qilaman haligi misollar bilan, haligi kezi kelganda shart o'sha yerda ushlab olamanda, mana aytgandim noto'g'ri chiqdi, haligi risk qilishga ham ruxsat beraman, xato bilan o'rganadi deymiz-u, xato qiladi, qilgandan keyin aytgan edim ajab bo'pti deyman, keyin shuning uchun kattani gapiga kirish kerak edi desam, ha to'g'ri aytgan ekansiz, haligi kurtka kiyib ketmayman yoki kiyib ketaman desa terlab ketdim deb kelishi mumkin, yoki so'qotib qoldim deb kelib, ajab bo'pti gapga kirish kerak edi, ha to'g'ri aytgan ekansiz deb o'zlari tan olib aytsa nimasi yaxshiroq bo'lsa kerak deyman effekti. O'shunga harakat qilaman. Meni ham lekin nima qilaman, no endi bizni ham shu dadasi bilan topgan gapimiz, sen ham bolangga shunaqa qilasan, biz chunki ota-onangizmi, ota-onangmiz, sen bizni bolamizsan teskarisi emas, hali ko'p narsani bilmaysan, sendan ko'proq yashaganmiz, bizga ham ota-onamiz shunaqa degan aslida. Mana shu gaplarni qaytaramiz. Meni eng ko'p jahlim chiqaradi, ko'p aytaman sen menga meni o'zingga solishtirmagin, hech qachon meni o'zingga solishtirmagin, hurmatsizlik bo'ladi, ya'ni sen meni so'roq savol qilishga haqqing yo'q, men qilsam seni foydang uchun qilyapman deyman. Yana ko'p yana bir narsalar bo'ladi, qaytib shu savol so'raydi, siz bo'ladi, juda ham men jahlim chiqib ketadi shu paytda. Alloh taolo sabr bersin. Haqiqatda qiyin, haqiqatda eng qiyini bizga mumkin bo'lmagan narsalarni bolalarimiz bizdan talab qilganda, mana o'sha trigger deymiz-u, qo'zg'atuvchi jahlingizni deysizmi, xafagarchilikmi, shu ichingizdagi ko'milib yotgan hissiyotlaringizni, o'smirlik davridagi o'zingizni qiyinchiliklaringizni sizga eslatib yuboradigan narsa, sizga mumkin bo'lmagan narsalarni bolalaringiz sizdan talab qilganda shu narsa bo'lar ekan. Ba'zan buni bir balki hadislarda ham kelgandir, bir qandaydir bolalarimiz o'zimizga ko'zgu, bir o'qituvchi hamda ba'zi kritikasini qabul qilaman. Masalan aytaylik, kola ichishi to'ppa to'g'ri aytadida, sizlar o'zinglar ichaverasizlar, bizga nima qilasizlar, bu narsa bizni tarbiyalash kerakda aslida. Keyin aytaman, ha to'g'ri aytyapsan, siz zarar bo'lsa nimaga ichyapsiz deydi, xuddi haligi sigaret cheksa chekma desangiz ta'siri yo'qku. Keyin o'ylanib aytaman, ha bu menga hozir tarbiyaviy soat bo'lyapti, to'g'ri aytyapti deb turib, ha to'g'ri aytyapsan deb tan olaman ham. Aytaman, shuni men ham yo'q qilishim kerak, men o'rganib qolganmanda, masalan sen shunga o'rganma deyapman deb, xullas yaqingacha ham ichishmasdi, endi bayramlarda berib tan oladigan payti, lekin tan olaman, aytaman to'g'ri aytyapsan deb.
Mana tan olyapsiz, tan olasiz ekan. Ba'zi birlarga mana shu tan olish juda ham qiyin bo'ladi. Juda ham qiyin bo'ladi. Mana Gulruh opam aytayapti, bolamizni fikrimizga qo'shilmasligini qabul qilish eng katta muammo bizda. To'ppa to'g'ri. Ya'ni bolalarni mutlaq sizga mutlaq itoatni talab qilish aslida eng katta xato. Hech kim farzandidan mutlaq itoatni talab qilib, keyin kelajakda bu farzandni o'zini o'sha nima deydi, shaxsiy rivojlanib, o'zini anglab yetib, potensialiga anglab yetib, muvaffaqiyatli bir inson bo'lib chiqishini kutamiz ayni paytda-da. Lekin aynan o'sha muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'sha critical thinking deydi-yu, bu bolada o'zini fikrlashi, o'zini xulosa chiqarishi, tanqidiy fikrlashi. Tanqidiy fikrlash, to'g'ri, rahmat. Tanqidiy fikrlashni rivojlantirishimiz kerak aslida. Tanqidiy fikrlashni rivojlantirish uchun albatta bola bir fikrni boshqalari bilan solishtirib ko'rib, qo'shilmaslikka, siz bilan ham fikr bo'lmaslikka, bunga biz imkoniyat yaratib berishimiz kerak. Va shunday holatlarda o'zi to'g'ri tushunishimiz kerak. Deb. Ya'ni aytib o'tganimdek, bu ba'zan o'sha o'smirlik davrini xususiyatlaridan bo'lsa, chunki bola o'zini avtonomiyasiga erishmoqchi bo'ladi, o'zini mustaqilligini ko'rsatmoqchi bo'ladi, mincha 15-16 yoshlar atrofida ayniqsa. Chunki 19-20 yoshlarda ham bosilib qoladi ancha. 13 bilan 17 yoshlar atrofida juda ham kuchli bo'ladi. Mana qaysarlik, qo'rslik, gap qaytarish, hattoki ichida siz bilan ha deb ham fikr bo'lib tursa ham, tilida boshqacha nima aytish mumkin, o'zini mustaqilligini ko'rsatib qo'yish uchun qaysidir ma'noda. Shu kitoblarda shunaqa yozilgan. O'sha paytda sabrli bo'lishimiz kerak ekan. Sabrli, ya'ni bu bir o'tib ketuvchi bosqich. Bu bunday uzoq bir yo'lni ko'ra olishimiz kerak-da. Uzoq bir yo'lda bu bitta nima deydi, bitta ostanovkadan keyingi ostanovkacha bo'lgan jarayon xolos. Ya'ni albatta o'tib ketadi. Bizda ham bo'lgan shu narsa. O'sha davrdagi shunday qolmaydi. Modamiki biz aynan o'sha narsalarga qila olsak, ya'ni qabul qilish, solishtirmaslik, bolani shaxs sifatida qabul qilish, tinglash, suhbatlashish, rag'batlantirish, ya'ni bizdagi yana ota-onalar kamchiliklaridan biri yomon narsa qilganda ko'p e'tibor beramiz, ko'p eslaymiz, lekin yaxshi narsa qilsa shuni o'ziga aytmaymiz yoki e'tiborsizmiz yoki nima deydi, ijobiy rag'batlantirish mahorati, u ham bitta skill, rivojlanmagan bizda. Aynan negativ taraflariga ko'p e'tibor beramizda, lekin yaxshi taraflarini maqtab qo'ya olmaymiz. Ya'ni e'tiborimizdan chetda qolib ketadi bunaqa paytda. Va eng asosiysi ishonch bildirish. Ya'ni bolalarga ishonch bildirishimiz kerak ekan. Ya'ni o'sha siz aytib o'tdingiz-ku, eng nima bolalarni rivojlanishiga hissa qo'shadigan nimalardan biri xatolardan o'rganishiga yo'l qo'yish. Xato qilib o'rganishiga. Misol uchun aytsam, mana meni ikkinchi qizim bo'lsa ham ovqat pishirishga qiziqadi. Ovqat pishirishni erta boshlagan, 8 yoshidan ovqat pishirishni boshlagan. Agar o'sha paytda masalan aytaylik, oshqimoqchi bo'lib, hamma narsani tayyorlab turganda men yo'q, hozir qilma sen, bu hozir sen qilsang yo kuyib ketadi, yo shavla bo'ladi, yo boshqa bir nima bo'ladi, qo'y, kerak emas, menga qaytanga ish oshirasan, o'zim qilaman deb ishonchsizlik bildirsam, ya'ni qanaqasiga bundan shef yo oshpaz chiqadi, to'g'rimi? Bir narsaga qiziqib qilmoqchi bo'lib turganda, albatta harom narsalarimiz, shunga qo'y berish kerak, xatolaridan o'rganishga. Sizga hali surpriz qilib breakfastlar, nonushtalar tayyorlaydigan qizingizmi? Ha, bugun ham mana makaronlarni qildi. Mashallah, rosa yaxshi ovqat qiladi. Ko'p-ko'p ovqat qilib turadi, lekin o'sha erta yoshidan bir narsalarni kuydirib yuborishiga,
shu oshxonalarni qoraytirib tashlashiga yo'l qo'yib berganmiz o'sha paytida. Shuning uchun rosa yaxshi pishiradi. Cinnamon rolls yo boshqa bir kek. Katta bo'lsam restoran ochaman deydi, kafe ochaman deydi. Boshqa xatolarim bor. Amin, amin. Boshqa xatolarga yo'l qo'yganmiz, lekin aynan mana shu tufayli deyman. Ya'ni ishonchsizligimiz tufayli. Ishonchsizlik, shubha gumonlarga borib o'zimizga oson yo'lni tanlab olamiz-da. Ularga o'zimizga oson yo'lni tanlab, ularni rivojlanishiga bir space deydimi, imkoniyat yaratib bermaymiz uyda. Shu yerda bitta nimani esladim. Siz mavzuni gaplashayotgan paytimizdaloq shuni aytmoqchi edim. Umzakiya bilan sizlar nima o'tkazganda shu mavzuda bir suhbat qildinglar-ku, katta bir konferensiya qilib o'tgan yili. Shu Umzakiya adashmasam o'zi konverta islomga kirgan ayol qizi bor ekan, shu haqida gapirib turib, mana siz xuddi hozir siz aytganga esimga tushib ketdi. Qizim shu darajada nimasi kuchli ekan, o'sha gaplashishi, tushuntirishi, Amerikada yashashadi, adashmasam, Amerikanka. Qizim masalan deydi, biror joyga bormoqchi bo'lsa, aytaylik kechki payt yoki yotib qolishga so'raganmi yoki bir bilmadim, aniq hozir eslamayapman, ichkilik bo'lishi mumkin, joy bo'lganmi, xullas shunga boraymi desa, yo'q borma debmas, deyapti. Xo'p, sen borasan, u yerga borsang, mana bunaqa odamlar bo'lishi mumkin, bunaqa ishlar bo'lishi mumkin, seni iymoningga bunaqa ta'sir qilishi mumkin, sen bunaqa noqulayliklarga duch kelishing mumkin, tanlov o'zingda, deb tushuntiraman. Xuddi siz aytganda ishonch bildirib, deyapti. Haligi hamma negativ paydo bo'lishi mumkin bo'lgan holatlarni sanab o'tib, sen o'zing hal qil deyman. Juda ham menga shu ayolni misoli yoqqan edi. Qani ilohim, hammamiz farzandlarimiz shunaqa bo'lsa-da, haligi tushunib turib, ha deb o'zi xohlab, bilib tanlagani million marta afzalroqdi. Siz bu yoqda leksiya o'qib, qima aytganingizda yoki so'kib borma degandan. Shunda o'zini bilib, to'g'ri xulosa chiqaradi va to'g'ri xulosa chiqarishiga ishonaman ham deydi, yoki ikkinchi tarafi o'sha xatosidan o'rganish bo'ladi-da, yo u yo bu. Qandaydir darajada qo'yib ham berish kerak xatosidan o'rganishiga. Reasoning deydi. O'sha kelishmovchiliklar kelib chiqqan birinchi kelishmovchiliklar kelib chiqadi-yu, mana tortishib ketasiz, urushib ketasiz. O'sha paytda birinchi qiladigan ishimiz hissiyotlarga boshqa yordam berish, ya'ni xo'p, hozir jahling chiqyapti ekan, xafa bo'lyapsan, ko'ryapman, tushunyapman. Chuqur nafas ol, o'zingni bosib ol deb, ya'ni siz qanchalik uni hissiyotlarini boshdan kechayotganini tasdiqlasangiz, shuncha tez o'tib ketadi. Ya'ni xuddiki o'sha doktor Gabermata aytadi, hissiyotlarni tasdiqlaganda muz erigandek, u ham erib yo'q bo'lib ketadigan narsa, bosilib qolmasdan ichimizda. Keyin o'sha relate qilib, tushunishlik bildirib, keyin reasoning, tushuntirish. Uchinchi bosqichda tushuntirish bo'lishi kerak. Ikkala taraf ham o'zini bosib olgan, hissiyotlarini yenggan, hissiyotlar kontrol ostiga olgan, chuqur nafas olib, o'tirib, keyin reasoning qilsa, haqiqatda qabul qiladi. U taraf yoki bu taraf bir-birini tinglab, doim biz bunaqa shoshilgan bo'lamiz, bunga vaqtimiz yo'q deymiz, shunaqa e'tiborsiz bo'lamiz, baqirib, urushib, tezda ishni bitkazamiz. Qachonki bu narsalar yig'ilib, katta bir muammoga aylangunicha. Shunaqa bo'ladi. Yana hozir mana ishonch bildirish
ke esimga tushib ketdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'limlaridan oldin Usama ibn Zayd radhiyallohu anhuni o'zini nimasiga o'zini o'sha qo'shin deydimi musulmonlarni armiyasiga qo'mondon qilib tayinlab ketganda qarang 14 yoshlik bolaga ishonch bildirib bo'lmasam topshirib deng ha qo'mondonlikni shu g'azotga chiqadigan paytida oldi o'limi oldidan keyin kasal bo'lib qolib g'azotga chiqa olmadi keyin Abu Bakr roziyallohu anhu xalifa bo'ldi va hamma katta sahobiylar chunki hammalari hali hayot bo'lgan shu Abu Bakr roziyallohu anhu Umar Usmon Ali yoki Xolid ibn Valid hammalari hayot bo'lib turgan paytida kelib Abu Bakr roziyallohu anhudan shu yosh bola bizni nimamizni qo'shinimizni boshqaryapti. Ha, boshqarib g'azotga chiqamizmi? Boshqasini tayinlasangiz bo'lmaydimi? Deganlarida payg'ambarimiz meni birinchi qiladigan hukmim ishim payg'ambarimizni hukmini bekor qilish ishimi bo'lishini xohlaysizlarmi deb rozilik bildirmagan ekan. Qarang. Ya'ni 14 yashar bolani 14 yashar deydi endi. Usomat ibn Zayd o'zini boqib olgan o'g'illari Zayd ibn Harisani o'g'illari bo'lgan, ya'ni sevimlini farzandi sevimli. Yaxshi ko'rgan ekanlar shuni. Qumitan qilib saylagan, ya'ni ishonch bildirganda. Bu ham bir tarbiyalashdi usulida ishonch bildirib hammadan oldinga qo'yib biz ham bolalarimizga shunday qilib turishimiz kerak 15-16 yoshdagi bolalarimizga sen buni qila olasan men senga ishonaman qani qilib ko'rchi deb imkon yaratib berishimiz kerak qandaydir bir loyihalar qilmoqchi bo'ladimi ba'zan meni o'g'lim bir ishlar qilib ko'rmoqchi bo'ladi qilib ko'r deyman qilib ko'r qani qo'lingdan kelsa qilib ko'r qo'limdan kelgancha men yordam beraman deydi. Ya'ni men qaytarishga harakat qilmayman. Keyin o'zi u yoq bu yoq qiladi, yo'q bo'lmasa ekan deydi. Ha, yaxshi ham bu bilan urushib o'tirmabman, tortishib. O'zi xulosa qildi. Miyam achib ketadi miyasi. U tarafdan kelsangiz, bu tarafdan, bu yog'ini gapirsangiz, u tarafdan. Bilmayman, qizlar bilan bunaqa bo'lmagan menda 5 ta qiz bilan o'g'il bolasi. Bo'ladimi bilmayman. Menda ham o'g'lim shunaqa. Har bitta gapga gap topadi. Oxir baqiraveray deymanda, baqiraman ham ba'zan. Juda ham qiyin. Har bitta bo'ldi, ko'p gapiravermagin deb gap topadi haqiqatan hamma gapga. Shunaqa bo'lib turadi. Demak, keyin qiz bola va o'g'il bolaga o'smirlarda munosabatning o'zining qaysi sanaflari keladigan bo'lsak, inoyat. Biz bir haligi savol nimalar tinglovchilardan ham tushdi dedingiz-a, Iroda qiz bolani chet elga o'qishga yuboraylikmi, yubormaylikmi? Men bu narsani Facebookdagi onalar guruhlarida ham ko'p ko'rdim. Bir dolzarb mavzulardan ekan. Qizlar mana hali bir tomondan ilm olsin, ayollarimiz bilan bilimli bo'lsin. Juda ham o'sha uy bekalikni istagan taqdirida ham hech qachon islom ilmdan qaytarmagan farzandlarni onasi bo'ladi bir kun kelib. Uy bekasi ham oson ish emas aslida-da. Haligi time management deysimi, juda ham ko'p bilimlar kerak bo'ladi. Onalikka qancha bilim kerak? Bu katta bir ish o'zi. Shuning uchun ilmga ko'pchilik berildi oldingiga nisbatan, xudoga shukr. Endi bu joyda endi ko'pchilik mana ingliz tilini o'rganib, keyin shuni natijasida chetga chiqmoqchi bo'layaptikan qizlarda juda ko'pida ota-onasi qarshi yoki savol ochiq turibdi-da. Yuborgisi borlar ham bor. Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Endi bu yerda haligi nomahram safarga chiqilmasin degan nima ham bor hadismi bu Iroda adashmasam u tarafiga ham o'ylanishadi boshqa tarafiga ham o'ylanishadi
Endi bu bitta mavzulardan bittasi bo'lsa, alohida bir mavzu qiziq bo'ladi. Alohida qilsak bo'ladi biz o'zimizni nimalarimizdan kelib chiqib, tajribamizdan kelib chiqib, ikkalamiz ham aytib berib, hikoya qilib. Ikkalamiz ham mana qiz bolali paytimizda chiqib ketganlardanmiz o'qishga deb. Endi yana boshqa o'ziga xos taraflari bilmadim o'g'il bolalar endi menikilar hali kichkina o'smirlik paytga kelmadi lekin mana tortishuvlar o'zini fikri nimalari bo'lgani bilan qanaqa tarbiyalashingizga bog'liq deb o'ylayman albatta xarakteri bo'ladi hamma bolada xarakter boshqacha bo'ladi albatta-yu lekin qiz bola o'g'il bolani ham haligi farqi qanaqa qilib tarbiyalashingizga bog'liq baribir deb o'ylayman. Endi yana qanaqa mana nimalar yozishsin-chi tinglayotgan qizlarimiz. Mana men shu yoshdagi farzandlari shu yoshda bo'lgan ota-onalar tinglab turgan bo'lsa bizdan bizlarni hozir so'ragan bo'lardim. Ya'ni sizlarda aynan qanday muammolar bor farzandlar bilan? Qanday muammolar yuzaga kelgan. Men oldindan ko'p o'qiganim uchun bitta muammolardan biri mash vaqtda qiz bolaga hayz ko'rish haqida aytmaslik. Onasi shu narsani bilganim uchun oldindan shu haqda kitoblar olib qizimga berib aytib shunaqa bo'ladi deb shunaqa suhbat olib borgandim. Yana bu to'g'risida ochiq bo'lish kerak deb o'ylayman o'sha qizlarga. To'g'ri. Bu uyaladigan narsa emas, chunki Alloh taolo mana Qur'oni Karimda ham kelgan hayz masalasida yoki Oyisha onamiz haj paytlarida mana hayz ko'rib qoladi, hajga borgan paytlarida. Keyin yig'lab xafa bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytganlarida bu odam atoni qizlariga Alloh bitgan narsadir, xafa bo'lma deb tasalli bergan. Shuning uchun aytish kerak, ochiq bo'lish kerak. Ya'ni ota-ona o'zi kuzatib borganda biladi ba'zi bir belgilarini kuzatsa agar ko'radi yaqinda ya'ni boshlanadi hayz boshlanadi qiz bolada yoki o'g'il bolalarda hayz bo'lmasa ham boshqa bir balog'atlikda belgilari bo'ladi shunda otami onami qaysi biri kimdir bolaga yaqinroq bo'lsa shunaqa aytib qo'yish kerak shunaqa bo'lishi mumkin bu paytda g'usl vojib bo'ladi g'usl qilish kerak deb bu haqda yana esingizda bo'lsa siz bilan jinsiy tarbiya degan alohida shuni eshitib olishlarini tavsiya qilgan bo'lardim hozir bu haqda bir nima deydi ortiqcha to'xtalmaymiz men o'qiganimda ko'pchilik musulmon oilalarda shuni muammo deb bilganim uchun shuni o'zim yetkazib qo'yishga harakat qilganman unaqa jirkanish uyalish bo'lmasligi kerak oddiy bir holat deb qarash kerak va buni shar'iy hukm o'sha g'usl vojib bo'lishini tushuntirib qo'ysa bo'ldi yana qizlarda nima qanday o'zgarishlar bo'ladi endi yana haligi o'sha kiyimlarga baribir qizlar ko'proq e'tibor bersa kerak to'g'rimi kiyim yasanchoqlikka bizda ayniqsa bizni jamiyatda solishtirish o'g'il bolalar telefonimi mashinasimi ularda ham bo'ladi-yu boshqa narsaga lekin shu muammolari baribir oxir oqibat bir xil bo'lsa kerak shu o'zlarini solishtirishligi ishonch kam bo'lishligi lekin ikkinchi tomondan ko'pincha o'smirlar qaytanga hali har xil voy dovdir deb nima qilib qo'yishadi-yu har xil aqlga sig'maydigan ishlarni qilishga ham moyilligi bo'lar ekanda kuchli bo'lar ekan o'ylab o'tirmasdan bir nimalarni qilib yana o'sha miyani hali to'liq rivojlanmaganligiga borib tez qonlik deydimi
Tez kolli, tez Tez kaldı değil mi? Tez kaldı değil mi? Tez. ha. Tezlik. En katta nimesi ruhi boşluk. Hani bolalarda şu paytda judayam katta ruhi boşluk bo'larkan. Aynen şu bosqichda, şu o'smirlik davrida va har qanday ma'lumotga tez ishonuvchan bo'lib qolarkan. Yani qayerdan, kimdan kelayotganidan qat'iy nazar tez ishonuvchan bo'lib qoladi. Shuning uchun ham iloji boricha bu ma'lumotlar o'zini yaqinlaridan, ota-onalaridan yoki o'sha amma tog'a deymizmi, kim yaqin bo'lsa, o'shulardan kelgani yaqin, kelgani to'g'ri. Ko'pincha mana yozishdi, hozir farzandlar onaga gap qaytarib jahl qilib chiqib ketishiga nima qilish kerak? Yana 10 yoshli qizim juda ham qaysar, so'zini o'tkazishga harakat qiladi. O'zlarini hamma narsani biladigan deb o'ylashadi, aql o'rgatishimizni Xuddi shunday. yoqtirishmaydi, jizzaki deyapti. Qizlarda maktabda sevgi tuyg'ularini paydo bo'lishi, qanday chiroyli yo'naltirish kerak, xayoli chalg'imasligi uchun deyapti. O'shni O'smirlik davrida yigit va qizlar o'rtasida отношения, sevgi haqida ham gapiringlar. o'shanda o'sha tabiiy nimada mana yetilib kelayotgan bollarda o'zinglar eslab ko'ringlar, boshqa jinsga bo'lgan moyillik kuchayadi. Buni to'g'ri tushuntirish kerak, ya'ni nima deydi, shar'iy taraflama olib qaraydigan bo'lsak, ya'ni mahram nomahram tushunchalarini tushuntirish kerak, ya'ni mahramlar shu ota onalari, tog'alari, amakilari va nomahramlar bilan yaqin aloqada bo'lmaslik, o'tib ketuvchi hissiyotlar. Mana men astag'firulloh shunaqa bir holatlarda ham eshitdim. Turmush qurgan joyida qochib ketishlik. Chunki nima uchun? Ya'ni diniy oilalarda aytyapman, diniy oilada katta bo'lgan bir Muqari. qiz, diniy oilada katta bo'lgan bir yigitga nikohlanib, turmushidan bir haftadan keyin qochib ketgan. Surishtirsa boshqa gaplashib yurgan nimasi bo'lgan ekan. Gaplashib yurgan nima deydi? O'sha internet Sevgilisi. sevgilisi, ha, sevgilisi bo'lgan ekan. Judayam judayam shokka tushiruvchi xabar bo'lgan edi, chunki judayam diniy oilalarda bo'lgan voqea hodisalar, ya'ni Madinada katta bo'lganlarni orasida ham shunaqa nimalar bor. Nima uchun? O'sha internet bilan internetda endi gaplashib shu ishonuvchan bo'lib ishonib, Alloh taolo avvalo Alloh taolo hidoyat qilsin. Amin. Bu yerda o'sha ota-onalarni ayblamagan bo'lardim men. Chunki ular tushuntirishga harakat qilgan deb o'ylayman. U qiz ham ilmli, tushunchasi bor qiz bo'lgan. Alal oqibat, ya'ni ko'ryapsizmi, hidoyat Alloh taolodan. Alloh taolo tavfiq bersagina bir narsa, ya'ni bu bo'ladi yoki bo'lmaydi. Doim duo qilib borish kerak. Shuning uchun o'sha balkim endi hamma narsani cause and effect deymiz-u, ya'ni nima deydi, cause and Sabab hozir sabab bilan natijami, shunaqa desak bo'ladi. sabablari va natija, o'sha natijaga qarab sabablarini keyin tahlil qiladigan bo'lsak, masalan o'sha hissiyotlari tan olinmagandir, hissiyotlarini boshqarishga yoki to'g'ri tushunishga yo'l qo'yilmagandir, ya hissiyotlar yo'q narsa, bo'lmagan narsa deb umuman tanomagandir, ota-onasi uni tinglamagandir. Ya'ni ichidagini bilish kerak-da bolani, tushunyapsizmi? Ichida nima bor bu bolani? Bo'pti, tashqaridan Qur'onni yodlasin, hadis kitoblarini yodlasin, ya'ni yodlab yodlab topshirur, lekin ichida o'zi bolani fikrida, ongida nima?
Dini bo'lsa balki hijobda bo'lgandir, din namoz o'qigandir. Albatta, hijobda, niqobda albatta namoz o'qigan. Ya'ni u qiz O'zbekistonda emas, Arabistonda katta bo'lgan. Shuda. Keyin ya'ni ko'rsatganda ular hammasi tashqi bir nimada, ichidagini qalbidagini hatto bilishmagan. Shu ongiga e'tibor qilish uchun o'tirib tinglash kerak, suhbatlashish kerak, mana shunaqa gap qaytarib, eshiklarni taraxlatib chiqib ketganda, buni shaxsiy olmasdan, ha, bu bitta belgi deb bunga e'tibor qilish kerak. Demak, nima yetishmayapti bu bolada? Tinglashni o'rganishimiz kerak. Biz avvalo tinglashni bilmaymiz. Hammamiz aksar o'zbeklar sabrsizmiz. Men buni boshqa millat onalarini ko'raman. Juda ham sabrlik. Mana o'zimga men solishtirganimda bolalarim maktabdan kelib bir narsani aytmoqchi bo'lsa ham, endi hikoyasini boshlasa men tamomlab qo'yaman. Ha, keyin unaqa dedi, bunaqa o'rtog'im keluvdi, de, unaqa dedi, bunaqa dedimi deyman. Keyin yo'q dedi. Ha, bo'lmasa unaqa bunaqa bo'luvdimi desam, yo'q, hozir eshitsangiz-chi, men bu vaqtgacha aytmagan edim dedi. Men yana oxiriga yetkizmasdan darrov men tamomlab xulosani chiqarib qo'yaman. Ko'p kuzatganman o'zimda tinglash qobiliyati, tinglash mahorati bizda yaxshi rivojlanmagan bizning madaniyatimizda. Tinglashni o'rganishimiz kerak. Ya'ni jim, hukm chiqarmasdan, gapini oxirigacha yetkazib qo'ymasdan, xulosa chiqarmasdan jim tinglash kerak. Bitta zo'r kitob bor. O'qiganmisiz? Listen so ismdan chiqdi avtorini oti, lekin how to listen to your child so your child will talk and how to talk to your child so he will listen. Gaplashsangiz sizni tinglaydi va qanday tinglashsangiz sizni bilan gaplashadi. Tinglashni ham bilishimiz kerak, gaplashishni ham bilishimiz kerak. Ikkalasini shuning uchun katta-katta muammolar keladi hali oldinda. Ularda orasida eshikni qarsillatib yopgani, gap qaytargani hech narsa bo'lmay qoladi. Shu bu balkim bir belgi, demak bu bolani ongidan, fikridan nima o'tyapti. O'tirgizib gaplashish kerak. O'sha paytda qarama-qarshi javob bildiraman deb ap kelib quloqidan tortib shapillatib ursangiz, u yana ichida qolib ketadi. Lekin sabr kerak. Sabr toqatli bo'lib, o'zingizni bosib olib, bolangiz ham o'zingizni bosib olganda, qandaydir yo'l bilan ichki dunyosiga yo'l topa olishimiz kerak. Qaysidir yo'l bilan katta sabr kerak buning uchun. Bir sovg'alar beribmi? Arzimas bo'lsa ham sovg'a berib, yo bir mana otkritkalarga yoz berib, seni yaxshi ko'raman qizim, sen dunyodagi men uchun eng chiroyli qizsan, Alloh qizlar orasida eng chiroyligini tanlab menga bergan ekan, sen quyoshsan, oysan, shunaqa bir nima deydi, kichkina, bizning ko'zimizga kichkina, arzimas ko'ringan narsalar bilan bolani ichki dunyosiga yo'l topa olishimiz kerak. Bu ham shu rag'batlarni bir turida. Yaxshi. Qandaydir kompliment. Kompliment, to'g'ri. Ya'ni uchi ichidan nima o'tyapti? Juda ham qiyin narsa, chunki kam gap bo'lib qoladi. Mana men qizlarimdan bilaman, gapirgisi kelmaydi. Kam gap, kuzatib turib o'zingiz bilib olishingiz kerak bo'ladi ko'p narsani. Shuning uchun do'stona munosabat o'rnatish kerak. Buning uchun avvalo tinglashni bilish kerak, ishonch bildirish kerak va albatta bunaqa qo'polliklariga ko'z yumib ketmaymiz, lekin qo'pollikka qo'pollik bilan javob qaytarsangiz, hech qanday natijaga erishmaysiz. Shu narsani miyamizga singdirib olishimiz kerak. Ya'ni hurmatsizlik qilganda biz hurmatsizlik bilan javob qaytarsak, bir natijaga erishmaymiz. Qo'polligiga qo'pollik bilan, baqirishiga baqirish bilan u narsa keyin nima deydi? Olovni balandroq qilishga yordam beradi, xolos. Lekin sabrli bo'lib, o'zi aynan o'sha sharoitda ko'pincha men shunaqa xatolarga yo'l qo'yganman-da.
xatolarimni boshqalar men qo'ygan xatolarga yo'l qo'ymasin deb aytibman. O'sha paytda u uni bolalik qildi desiz, men o'zim undan ham battar bolalik qilayotgan bo'laman-da. Ba'zan bunday shunaqa tortishib qolgan paytimizda u yoq bu yoqqa qarayman-da, o'zimga o'zim aytaman, "Who is the adult here?" deyman. Bitta katta odam qani o'zi bizni ajratib qo'yadigan bir og'ir bosiq katta odam qani deb bu yoqqa qarayman, bu yoqqa qarayman. Yo'q, hech kim qarasangiz o'zimni tutaman. O'zimga agar uchinchi shaxs sifatida qaraydigan bo'lsam, 15 yoshar qizdan ham battar bolalik qilib qilayotgan bo'laman-da ko'pincha. Uchun sabr, sabr va yana sabr. Chiroyli muomala. Chiroyli muomalaga asoslangan shu tushuntirish bo'lsa, hamma narsa o'sha chiroyli muomaladan kelib chiqadi. Endi boshidan ulgurmaganlarda siz o'tgan safarlar ham bilaman, hali hech ham kechmas deysiz. Boshidan o'sha narsani o'rnata olmasa, o'sha 15-16 ga kirganida shunaqa qilish ham imkoni bormikin? Albatta. Albatta. Ya'ni bu narsani hech qachon kechi yo'q. Mana bitta oyat bor Qur'oni Karimda, doim men shuni o'zimi webinarlarimda ota-onalarga doim shuni aytaman. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytadiki, Allohning rahmati bilan siz ularga muloyim bo'ldingiz. Agar siz qo'pol bo'lganingizda, qalbingiz qattiq bo'lganida atrofdagilar, shu sahobiylar hammalari tarqab ketar edi, sizni tark etgan bo'lar edi. Siz ularni af eting, ular uchun istig'for ayting va hamma ishlaringizda ular bilan maslahat qiling degan payg'ambarimizga murojaat qilibdi. Mana mana shu oyat tarbiyani tarbiyani qadamma qadam bosqichlari mana. Muloyimlik, Allohning rahmati bilan ularga muloyim bo'ldingiz. Agar qo'pol, qalbi qattiq bo'lsangiz, ular tarqab ketar edi. Hech qaysinisi buni islomga kirmas edi. Ularni af eting, kechirimli bo'lishimiz kerak, ota-onalar. Ular uchun istig'for ayting, istig'for aytib duo qiling haqlariga. Keyin hamma ishlarda maslahat qiling. Ya'ni ularni ham fikrini so'rashga qaratmang. Mana shu 4 ta mashinga harakat nima qilishimiz kerak, amal qilishimiz kerak. Muloyim bo'lishlikka, ularni kechirimli bo'lish, muloyimlik, kechirimlilik, haqqiga duo qilish va suhbatlashish shu nimalarini, fikrlarini ham so'rab turish kerak. Ko'pincha mana haqiqatda agar bolaga choice berilsa, choice qanday bo'lar edi Inoyat? Agar bolaga tanlov berilsa, tanlov berilsa, ya'ni tanlov deganda oldiga ko'p narsani qo'yib tashlash emas, ikkita. Uni xohlaysanmi? Buni ikkalasi ham sizga ma'qul narsa bo'lsin. Aytaylik, shapka kiymayman deyapti bir bolangiz. Shapka yo'q, kiymayman, boshim sovqatmaydi. Ikkita shapka olib qo'ying, jigar rang bilan qora. Jigar rangini kiyasanmi, qorasini kiyasanmi desangiz, shuni bittasini tanlaydi va osonlik bilan qabul qiladi. Nima uchun? Bu o'zimi tanlovim deydi, o'zini majburlanmagan deb his qiladi. Mana bu o'sha kitoblarda berilgan triklardan biri. Ya'ni ikkalasi ham, ikkala variant ham o'zingizga ma'qul bo'lgan bitta hukmda olib turib, uni xohlaysanmi, buni xohlaysanmi? Maktabga bolangiz borishni xohlamayapti, voydod bog'chaga aytaylik-a. Mashinaga yurib borasanmi, ko'tarib olib boraymi desa, qarang, 90% bilmayman, voydod deb yerga yotib olgan bolalar mayli ko'tarib olavering deyr ekan. O'ziga taqvo bergan deb his qiladi-da. Bolalar, o'smirlarga ham shunday muomala qilishimiz kerak, ularga tanlov berishimiz kerak. Lekin o'sha o'ylab o'zimizga ikkalasi ham qulay variantni aytib, uni xohlaysanmi, buni xohlaysanmi desangiz, qancha ko'p so'rasangiz, shuncha o'ziga nisbatan hurmati, ishonchi oshib boradi. Demak, meni fikrim bilan hisoblashyapti. Demak, meni fikrimi ota-onamga qizig'i bor. Mana bu ijobiy munosabat qancha sog'lomlashgani, qattiqlashgani sari o'z-o'zidan bola
quloq solishni boshlaydi. Bola o'z-o'zidan ota-onani xursand qilishni boshlaydi, o'z-o'zidan gapiga kirishni boshlaydi, o'z-o'zidan yo'q, yo'q, yo'q deganlar kamayib ketadi. O'zi ko'p yo'q deyishdi sababidan biri hech qachon bolaga tanlov huquqi bermaslik. Doim faqat my way or highway, doim shu bo'ladi, bo'lmasam yo'q deb degan munosabatda bo'lsak, ko'p yo'q eshitamiz. Men ham o'sha trik deganingizga esimga tushib ketdi. Shulardan juda ko'p foydalanaman. Haliga yo'q demasligi uchun maybe degan gapim bor meni ham. Balki bir narsa olamizmi? Yoki ko'p nima qilaman, sezaman. Hozir shuni javobini ayting yoki hozir nimadir savol berishsa, shu yo'q degim kelmaydi meni ham ko'p. Yo'q deganimda yo'q deymanda va keyin ularga ustupkaga bormaslik kerak-da. Yo'q dedingizmi? O'shini ushab turolishga aqli yetish kerak deb o'ylayman-da. Bir safar yo'q bo'ldimi, o'sha narsaga qoida bo'lish kerak. Bilishadi. Ha, when mommy says a no, it's a no deyman-da. Yo'q deildimi? Tamam, yo'q bu umuman o'ylab ko'rish mumkin bo'lgan narsaga keyin hozir javobini bermay. Ana kuni ham shunga bir misol bo'ldi. Kutubxonada o'tirib biz boshqa ish bilan bandmiz, chiqib ketishimiz kerak. Bir nima savol beryapti-da, hozir qayerqadir boraylik deb. Mashinaga chiqib gaplashaylik, shu gapni dedim, shu bilan olib chiqib ketdim. Bo'lmasam yur desam ketmayapti-da, o'tiribdi, yopishib. Mashinada gaplashaylik, shu narsani hal qilaylik. Desam ha bo'pti deb turib chiqishdi keyin. Balki deb qo'yaman. Qani gaplashamiz, billa hal qilamiz, yo sizlar bilan yo dadilar bilan deb qo'ysam ha balki dedingiz-a, nima bo'ldi haligi narsa deb so'rashadi. Yoki birga gaplashib hali imkon qadar siz aytgandek ha bu fikrga biz o'zimiz ham keldik deb men shu o'zim eslayman, o'sha yoshligimda siz aytgandek hali ko'p hatto tushuntirmaslikda bo'lganda bolalar ham yosh bola ham o'smir ham ularga bir katta odamga muomala qilgandek muomala qilsangiz yoqar ekan baribir. Tushuntirsangiz-da tushunar ekan ular hamda. Biz o'ylaymiz, "Ha, sen tushunmaysan." Yo'q dedimmi? Yo'q, lekin tushuntirmaymiz-da. Eng katta xatolardan deb bilaman. Vaqtimni olma hozir. Hozir endi senga ham tushuntirishim qoluvdimi? Baribir tushunmaysan. Ha. Tushuntirishga toqat yo'q. Vaqt bo'lsa ham toqat yo'q. Opa. To'g'ri, miyamni och deb deymiz. Ya'ni bolaga shaxs sifatida muomala qilish rivojlanmagan bizning madaniyatimizda deb Lekin tushuntirsiz, bolaga nima deydi, balodek o'g'limda sezaman, endi qizimga aytadigan bo'lsam, men orasi salkam 2 yosh, o'rnimga tushuntirib berishga o'tgan u. Haligi nimadir qaysidir kursdan chiqib unishsiga borishimiz kerak. Orada nimanidir olishni so'rayapti qizim misol uchunda. Meni qilgan qarorim u kursdan keyingi bo'ladigan ishga bog'liq misol uchun. Haligini aytganingizda o'zi miyamda zo'rg'a joylashib turibdi bular. Endi buni bunga atchotam beramanmi? deysiz, o'zimni bilib qilib ketyapman. deysiz hali instinkt darrov shuni xohlaysiz, lekin har safar erimga gapirganimga hozir endi o'g'limda ilib olib mana bunaqa bo'lgani uchun shunaqa qilyapti ayamiz, indamay turgin deb u o'rnimga tushuntirib qo'yadi, keyin kulaman, ha yaxshi tushunibdi deb shunda o'zlari tushunar ekan. Qayta-qayta aytib aytganingizdek vibr berib tanlov berib tushuntirsa. Endi asosiysi shu, hali ko'pchilik o'ylaydi, kech bo'ldi, men vaqtida o'rnata olmadim, qila olmadim bu narsalarni deydi. Asosiysi umid bilan Allohdan so'rab, demak, qachon bo'lsa ham shu narsaga kirishilsa yaxshi bo'lar ekan inshaalloh. Munosabat. Birinchi o'rinda o'sha munosabat, chiroyli muomala. Mana nima dedik? Kechir, muloyimlik va kechirimlilik. Muloyimlik va kechirimlilik, afv etish va undan keyin suhbatlashish. Buni Qur'on oyatlari bo'yicha
hamma narsa munosabatga borib taqaladi. Siz aytganda yoshlikdan agar to'g'ri munosabat o'rnatgan bo'lsak, ishonchli, o'sha ijobiy munosabat o'rnatgan bo'lsak, o'smirlik davridan o'tish oson bo'ladi. Lekin boshligidan o'sha munosabatlar dars ketgan, singan bo'lsa, o'smirlik davrida o'ziga xos o'sha bu bosqichda o'ziga xos qiyinchiliklari tufayli ba'zi bir kichkina ko'zimizga ko'rinmagan muammolar kattalashib ketadi. Noto'g'ri xulosa, ya'ni noto'g'ri uzoq muddatli noto'g'ri xulosa chiqarmaslik kerak deyman. Bo'ldi, bu shu bo'lishi, bu shu buni shunday qolib ketadi endi. Bo'lmadi, bu xulq-atvori buzildi deb mana umidsizlikka tushib sek yana borgan sari battar bo'ladi. Shuning uchun sabr bo'lish kerak, kechirimli bo'lish kerak. Mayli siz kechiravering, u hech qaysi bola nima deydi? Ko'p mehr muhabbatdan aynib ketmaydi. Aksincha shu mehr muhabbatda yetishmasligidan aynib ketar ekan. Albatta qonun qoidalarimiz o'sha qoladi. Ya'ni telefon ishlatish mumkinmi, mumkin emasmi? Oilangizda qanaqa qoida bor? Agar mumkin bo'lsa, bir kunda qancha soatga, qancha minutga televizor ko'rish mumkinmi, mumkin emasmi? Qanaqa kitob o'qish mumkin, qanaqa kitob o'qish mumkin emas? Ya'ni hamma ovqatlanib birga o'tirib ovqatlanishi, ya'ni oiladagi qanaqa qadriyatlar, qonun qoidalar bo'lsa, shularni ushlab turishimiz muhim. Shu bilan birga tushuntirish ishlari olib borib, bolalarni ham tushunishga harakat qilishimiz kerak. Albatta, ularda ham o'zi katta bosimlar bor ustida. Bizi o'smirlik davrimiz juda ham nima deydi? O'smirlik davrimiz bilan solishtirmasligimiz kerak. Bizda manaqa telefonlar bo'lmagan, TikToklar bo'lmagan. Shu bitta haligi telefondagi nima televizordagi spokoyniy nochni kutib o'tirib shuni ko'rib o'tkizganmiz. To'g'ri. Ya'ni boshqa chalg'ituvchi narsalar, boshqa hozirgi o'smirlar davridan boshidan kechirayotgan o'smirlardagi fitnalar bizda bo'lmagan. Shuning uchun tushunishga harakat qilishimiz kerak inshaalloh. Inshaalloh. Kerak. Shu bugungi aytadigan gaplarimiz nayamchalar bormi, savollar bormi? Men oxirgi aytmoqchi bo'lganim, yaqinda bizi bir ustozlarimizni ota-onasi umraga borib keldida. Kecha gaplashsam, ular ham ko'p shu o'zi ayoli psixolog, bola tarbiyasi haqida ko'p nimalar, maslahatlar berib gapirib turishadi ota-onalarga. Aytayapti, umra safariga borib kelishib ko'p taassurotlardan bo'lishib oxirida aytayapti. Men o'ylayapmanki, deydi, mana bola tarbiyasi haqida gapiramiz. Shu umra safarini ham bir tarbiyaviy bir mashg'ulotlardan qilib qo'shgan bo'lardim, deydi. Mana duo qilish, mana hozirgi aytgan tavsiyalarimizga qo'shimchada duo qilib farzandiga so'rashga qo'shimcha qilib shu imkoni bo'lsa farzandi bilan oilaviy umra safarini niyat qilishsa borishsa, hojiga ruxsat bormi, yoshlarga yo'qmi, hozir aniq eslolmayapman. Bizdan endi har xil qoidalar ko'p-ku bizda, bilasiz. Lekin adashmasam umraga mumkin. Agar nima deydi, farzand o'sha farzand almashtirib qo'ymaydi biru. Juda ham bir shunaqa ayanchli holatda bir agar hamma bir ishni nimani qilib ko'rib, tadbirni qilib ko'rib foydasi bo'lmayotgan bo'lsa, men o'zimcha aytdim, ha, haqiqatda bolalar bilan umraga borib, o'sha yerda bir nimasini his qilib, shu ham bir ishlatilsa bo'ladigan bir uslub ekan tarbiyada, dedim. Balki shuni niyat qilib, shuni ham bir qilib ko'rishar ota-onalar imkoni bo'lsa. Ko'pchilikda bor hozir avvalgidan ko'ra, lekin o'sha bizda, bilasizki, o'zbekda qariganda boramiz deb niyat qilinadi. To'yiga pul to'planadi boshqa. Lekin o'ylayman, u joylarga borib o'sha yosh o'smirlar
bilan tushuntirib ko'rsatsa, bir hayotini o'zgartiradigan, ijobiy tomonga o'zgartiradigan bir ish bo'ladi deb ishonaman. İnşallah. Kızım en avvala hidayet Allah'tan, çünkü Allah'tan dua kılış gerek, köp köp dua kılışımız gerek, her namazda farzandlarımıza hakkıya dua kılışımız gerek, Allah Ta'ala ozi hidayet kısın, doğru yoldan ayırmasın, Allah Ta'ala tavfik versin, çünkü peygamberlerde farzandlardan kafirler çıkan, peygamberlerin farzandlardan katiller çıkan, çünkü hazır. Dua kılışımız gerek. Şu birinci oranda bolanıcı içki dünyası bilen işleş gerek. Şu ruhiyatı bilen işleş gerek. Bu mesela benim fikrim, şahsi fikrim. Hiç kaysi yer, hiç kandı cihaz, hiç kandı kiyim, hiç kandı bir taşkı sebep bolanı içine özgertir olmaydı değil mi? Özgertir sebep bu mıydı? Bir mano Leonard Sachs'ta bir makalasını okup gönüldüm. Mana haligi video oyunları hakkında aytgan gaplari bor. Yani butunlay taqiqlab qo'ysam, bu hozirgi zamonda o'sayotgan bolaga butunlay taqiqlab qo'ysam to'g'ri emas. Chunki agar siz butunlay taqiqlab qo'ysangiz, agar bola o'ynayman deb turgan bo'lsa, baribir shu narsani bir joydan topib o'ynab ko'radi-da. Va agar bu bolani ichki dunyosi o'zi ichidan sog'lom bo'lsa, o'sha oiladagi muhit tinch, totuv bo'lsa, bir-birini tushunadigan bo'lsa, oilada o'sha mehr-muruvvatli munosabatlar bo'lsa, ota-onalari urushmaydigan, janjallashmaydigan, yo bir narkoman, yo bir nima deydi, nima drug yo alkogol addict bo'lmasa, bu bolaga bu bir kunda masalan 20 minut 40 minut o'sha qoidalarni amalga oshirasiz. O'ynashi bu bolaga salbiy ta'sir ko'rsata olmaydi, deyapti. Shu video game, video o'yinlari o'ynab salbiy tarafga o'zgarib ketgan bolalarda aksari o'zi ichki dunyosida o'sha bo'shliq bor, ruhiy bir bo'shliq bor. Shu narsani o'rnini video o'yinlari egallab oladi-da. Tushunyapsizmi? Yani içiden bir nima bor edi onu, içiden bir muammosi bor edi. Çünkü men o'ylayman. Baribir birinchi o'rinda şu muloqot deng, farzand bilan. To'g'ri, inside out degan tushuncha bor. Inside out, ichkaridan tashqariga qarab harakatlanadi. Birinchi o'rinda bolani qalbi bilan ishlashimiz kerak, bolalarni qalbiga kirib borishimiz kerak, undan keyin ongiga kirib borishimiz kerak, ularni ichki dunyosidan xabardor bo'lishimiz kerak, ruhiyatlaridan xabardor bo'lishimiz kerak. Ya'ni bu bola nimalarni o'y xayollarida nima? Shuning uchun mana terapevtlar har xil usullarni qo'llaydi, masalan, rasm chizib ko'r deydi, bir xilgi bolalarga rasm chizib ko'r deb. Bir Angliyada ishlayotganimda bitta juda ham qiyin bola bilan ishlaganman. Hech uni nima yo'l topa bo'lmasdi, challenging behavior deydimi? O'zi ham qiyin oiladan chiqqan bola edi. Shu bolaga terapevt keyin chaqirganmiz. Shu terapevt masalan, qalamlar turibdi, flomasterlar turibdi, rasm chizish uchun tanla desa faqat qora, shunaqa ranglarni tanlaydi. Rasm chiz desa ham bir shu qop-qora, bir vahshiylik, bir xunuk narsalarni rasmlarini chizish. Bu nimani bildiradi? Shu haqiqatda oiladagi muhit yomon bo'lganda, ichuvchi ota, uradigan, urush janjal doim oilasida shunaqa bir muhitdan chiqqan bola bo'lganda haqiqatda. Shuning uchun shunaqa kuzatish kerak, kuzatishimiz kerak. Nima qanaqa kitoblar o'qiyapti, nimalar tomosha qilyapti, o'rtoqlari kim, kimlar bilan gaplashyapti, nimalar haqida gaplashyapti. U bola kichkinaligida aytishni boshlaganida biz bunga quloq berishni bilishimiz kerak, tinglashni bilishimiz kerak. U gapini yarmidan bo'lib xulosa chiqarib, bo'ldi, men hozir eshitgani vaqtim yo'q demasak, o'sha
o'smirlik tariga borib ham aytishni boshladim bu o'rtog'im bilan. Bitta qizim shunaqa. Bittasi umuman hech narsa demaydi. Uni 10 ta savol bilan ham ichiga kirib borish ham qiyin. Savol orqasidan savol ulanib ketadi. Lekin bitta qizim bor, mashalloh, har doim kelib nima bo'lganini meni aytib beradi. Menga umuman un bilan ortiqcha boshim qotirish shart emas. Voy ichidan nima o'tyapti ekan, nima fikrda ekan deb. Chunki hamma narsani bilib aytadi. Hatto do'konlari bilan bo'lgan suhbatlarini, bir kitob o'qisa, kitobi nima haqidaligini, qanaqa xarakterlar bor, uni ichidagi voqea hodisalarga o'zini bildirgan fikrlarini. Mana mana shunaqa suhbatlar orqali bolaning ichki dunyosiga kirib boradi-da. Buning uchun vaqt topib o'sha suhbatlashishimiz kerak, tinglashimiz kerak. Demak, yana o'sha siz aytgan fikringiz ham Alloh biladi, balkim sizning fikringiz ham to'g'ridir. Lekin men o'sha inside out concept, ya'ni ichkaridan tashqariga degan nimasiga ishonaman. Ya'ni ichkadan boshlanadi, ichiga kirib borishimiz kerak. Agar biz shu ichidan xabardor bo'lsak, shunga ko'ra tushunish, empatiya deydi-yu, empathy. Tushunish, o'zimizga o'rniga o'zimizni qo'yib ko'ra olish, tushunish, tinglash, suhbatlashish orqali nimalar buni qiynayapti, qanaqa o'y fikrlar qiynayapti, kimlar qiynayapti, kimlar bilan, qaysi o'qituvchilar, qaysi o'rtoqlari bilan muammolari bor. Ana u muammolarni biz bilsak, keyin ularga yechim qidirishni boshlaymiz, to'g'rimi? Problem solving. Balkim maktabni almashtirishimiz kerak, balkim o'qituvchisi bilan gaplashib ko'rishimiz kerak. Balkim qaysidir kinolarni ko'rdirmasligimiz kerak. Shunaqa. Shu meni fikrim. Men aytganim endi u albatta qo'shimcha sifatida o'rniga emas. Haligi nima deydi? Unda hali siz bir aytgan spiritual bypass qolmaslik kerak, faqat duo bilan endi tadbirini ham qilish kerak albatta. O'shunga qo'shimcha, masalan, o'sha yerga borib ham to'xtamasdan o'sha gapirib, ibrat qilib, ko'rsatib, aytib, hayotda bir hikmatlarini o'shini misol qilib, haligi bir aytgan gapingizni rosa ham yaxshi ko'raman. Uni boshqalardan ham eshitib o'qigan edim. Siz ham bir podkastda adashmasam aytgan edingiz. Haligi bolaga ham shu Allohning qudratini tushuntirgan sariz ham baribir bir qandaydir tushunchalari kengayadi-yu. Oddiy mana shu tanamiz faoliyatini ishlashligi qandaydir kompyuter sifatida uyga ketganda ham ishlaydi. Miyani faoliyati, yurak misol qilib ko'rsatibdi. Hali atrofimizdagi hamma hayotdagi hamma narsa misol. Hamma yo'q bir nimasi bor o'zi, rational nimasi bor. Nima deydi? Sababi ratsionalniy, qanday desam bo'ladi? Logika deymizmi? Shunaqa bor. Mantiqiy, ha, hamma narsani mantiqiy. O'sha bolani bo'layotgan, o'tkazayotgan muammolariga ham mana hozir ko'pchilik hozir mana bu bugungi kunda bo'layotgan urushni eshitmagan odam yo'q menimcha. Shular bo'yicha ham misol savollar beradi bolada. Hammasini shu bir boshqa joyga sayohatga chiqsangiz ham, boshqa bir ish qilsangiz ham solishtirib, uni hayotiga bog'lash ham osonda, qaysidir muammosiga yoki endi o'sha Qur'ondagi aytilgan narsaga Allohning taqdiri haqida gapirib, demoqchiman, o'sha qo'shimcha bir sifatida bo'layotgan jarayonlarda ham hamma narsani baribir mantiqiy bir nimasi bo'ladi. To'g'ri. Erta umraga kelish fikriga qo'shilaman juda ham. Boshqa mavzu qilsak bo'ladi inshaalloh. Bo'ladi. O'tganda. Kecha juma kuni meni qarindoshimiz umraga kelgan ekan, borib ko'rib kelgandik. Va juda ham qiynalgan o'zbek qariyalarini ko'rdim, ya'ni qiynalgan
Şunaqa deyapdı-da, juda ham qiyin, juda ham qiyin. Başqa inşallah başqa bir görgen keçirganlarım aytıb beraman. Xo'p. Başqa safarda qoldiraman. Yosh, yosh kelishiga tarafdorman. Umra, haj safarlari iloji boricha yosh paytida kelib bajarsa, hamma o'sha shartlarini, ahkamlarini o'rniga qo'yib nasıl kısın hammamızga. Hammamızga, hammalarga nasıl kısın. Hamma kelyotganlar menga. Ilohim. Görüşmek nasıl kısın aşırlardan. İnşallah hammamızga. Allah Ta'ala tavfik versin. Allah Ta'ala hidayet kısın. Bizi hem farzatlarımızla. Hakiyeli hidayetinden adaştırmasın. Şeytan vesveselerden uzun saklasın. Hammamızı kabir azabı, ahiret azabı, dozak azabından saklasın. Cennet yolumuzga asan kıp koysun. Amin. Subhanak Allahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Videoni tinglab turgan tinglovchilarimiz bitta like bosib yuborsanglar, fikr mulohazalaringizni sharhlarda bildirib qolinglar va yaqinlaringiz bilan bo'lishinglar videoni. Keyingi eshittirishimizgacha. İnşallah. Assalomu alaykum. Alaykum assalom.